Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan issiq kunlarda dilga yoqadigan salqin ovqat tayyorlaymiz. Buning uchun bizlarga pomidor, bodring kerak bo'ladi, qaynatilgan go'sht, kartoshka, tuxum kerak bo'ladi. Ko'katlar va sir kerak bo'ladi. Sirni ko'rsatish esimdan chiqibdi. Qatiq kerak bo'ladi. Qayerlardadir bu suzma deyiladi. Bizda esa qatiq. Keyin go'sht qaynatilgan suvini ham tashlab yubormaymiz, qizlar. O'sha suvga qatiqni solib, yaxshilab aralashtirib, suyultirib olamiz. Keyin masalliqlarimizni to'g'rashni boshlaymiz. Bodringni kubik shaklida to'g'raymiz va uni ham qo'shamiz. Go'shtni kubik shaklida to'g'raymiz va qo'shamiz. Orqasidan tuxumni, kartoshkani ham qo'shamiz. Xuddi shunday kubik shaklida. Hammasini aralashtirib olamiz. Tezroq aralashtirmasak, kartoshkalarimiz pishganligi uchun bir-biriga yopishib qoladi. Shuning uchun tezroq aralashtiramiz. Orqasidan pomidorni, sirni ham to'g'rab solamiz. Ko'katlarni solib, yaxshilab aralashtiramiz. Tuz murchini tabga ko'ra to'g'irlaymiz, qizlar. Keyin esa suv solamiz. Quyuq bo'ladi, chunki u suyultirganimizdan so'ng tuz murchini to'g'irlab yana bemalol dasturxonga tortsak bo'ladi. Menda qatiq ozgina kamroq bo'ldi, o'sha uchun yana ozgina qatiq solib, yana aralashtirdim. Yoqimli ishtaha qizlar, yana qiziqarli retseptlar topsam sizlar bilan bo'lishaman. Bu YouTube'da juda ham ko'p, baribir o'zimiz tayyorlaganimiz boshqa.